Iftorlikdan keyin eski qaymoqlaringiz ko'payib ketdimi? Ularni tezda холодильник dan oling. Og'izda eriydigan shunaqayam mazali shirinlik tayyorlaymiz. Unimizga margarinni solib, yaxshilab urvoq qilib olamiz va ustidan растворитель, bir donagina tuxum sarig'i va qaymog'imizni solib, yumshoqqina xamir qorishib boshlaymiz. Mana, xamirimizni endi tindirishga 20 daqiqaga холодильник ka olib qo'yamiz. Tingan xamirimizni zuvalachalarga bo'lib, mana shunaqangi yoyib olishni boshlaymiz unlab. Man ikki xil начинка li qildim: вареный молоко li va maydalangan yong'oqli. Uni asal bilan aralashtirib oldim yong'oqni va shunaqangi xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, osongina qilib o'rab chiqamiz. Mana, tayyor bo'ldi. Endi 170 gradusda 40 daqiqada qip qizartirib pishirib olamiz. Issiqligida вареный молоко lini сахарный pudraga beladim, yong'oqligini ustidan esa вареный молоко qilib, yong'oq maydalanganga botirib chiqdim. Qarabsizki, bir zumda shunaqayam og'izda eriydigan bo'ldi. Iftordan keyin issiqqina choylar bilan ketadiyu. Ha, aytgancha, Befreshning shunaqangi mangoli ta'mini tatib ko'rdingizmi? Tatib ko'rmagan bo'lsangiz, albatta tatib ko'ring, tavsiya qilib qolaman.